Hurmatli mashina bozor obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, musofirda do'stlarimiz, bugun xudo xohlasa 1 aprelmi bu? Aprel kuni sara договора Xorazm auditoriya chiqarib beramiz faqatgina obunachilar. Shoshilib qolamiz, shu videoga bir like bosib, сразу договора Nexia 2 2015 yil, простой gidrolika, eksport varianti, ichida monitor, шумка, metan, 4 balon, yumshoq balon, Sonos gibrid, пробег imiz 200 ming yurgan, тонировка разрешения lari bilan obunachilar, тонировка разрешения lari bilan 4-5 oy qolgan ekan. Metallika свет obunachilar, 2015 yil, metallari bor, Sonos gibrid, motor ходовой ida ishi yo'q obunachilar. Краска larga keladigan bo'lsak, ko'rinib turganini абсолютно yaltirab turibdi mashin. Bir dona detalimda краска si bor obunachilar. Bir крыло sida bor, chap крыло, o'ng крыло sida bor ekan yana. Ishi o'ng крыло sida bor ekan, usta tekshirib olaverasizlar. Ichini o'tmagan ekan. И kapotning uchunda bor ekan obunachilar. Yana ko'rinib turibdi o'zi. Boshqa yana краска si yo'q deb turibdi. Bemalol ustangizga tekshirib olsangiz bo'ladi. Xo'p, mashinamiz plyus taraflari шумка si bo'lgan obunachilar. 2015 yil ham zo'r so'llab turibdi yili. Monitori bor qo'yilgan, чехол, linoleum, полик. Hamma narsasi tayyor, rulgacha qo'yilgan ekan obunachilar. Kimga shu mashina qiziqli bo'lsa, bemalol aloqa chiqinglar yoki прямой mashina bozor sonuna kelib akitinglar. Xohlasangiz naq puli 60 million so'm, ustida ozgina kelishsa bo'ladi obunachilar. Ozgina, ko'p emas. Xohlasangiz генеральный ham доверенность ham beramiz, xohlasangiz оформление qilib olsangiz ham bo'ladi. Договора esa, договора 50 15 million so'm pul berasizlar. 30 oya 2 million 666 ming so'mdan chiqadi ekan masalan. 2 million 666 ming so'mdan. Kimga shu mashinamiz qiziqli bo'lsa, bir like bosib, jigarlar yurak kunlar obunachilar. Xorazm jaydari bolalar uchun 2015 Sonos gibrid mashinamiz konkret на ходу obunachilar. 60 million naqd pul, договора 15 bilan beramiz. Xorazm auditoriya oylik to'lov 2 million 666 ming so'mdan obunachilar. Jonlar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar, kuzatib davom etinglar obunachilar. Mashinamiz на ходу tayyor. Salomat olasizlar.